Hayotda yashashda maqsadingiz nima? Onada maqsad bo'larkanmi? Onada sabab bo'ladi. Bolasining bir kulgusi uchun tiriklayin o'ladi. Koshonalar kerakmas, boyliklar ham kerakmas, bolam kulib yursa bas. Erim xiyonat qildi. O'zimni o'ldiraman. Mayli, o'l. Bolaga berma ozor, u hali ochilmagan gul. Men tushunmayman, o'zi-ku mayli, bir er uchun bolalarini qurbon qilgan ayollarni. Nafsiga qul, ongi past mollarni. Bolam kulsin, bolam quvnasin, bolam o'ssin. Erim kelsa kelar, ketsa ketar, bolalarimning otasi. Agar xiyonat qilsa, yoshligimning xatosi. Baribir bolalarimga o'sha xiyonatkor erdan yaxshi ota topib berolmayman. Mayli, yoshi sal o'tsa bosiladi. Bosilmasa ham qariganda kimga kerak? Ostonamga oyog'idan osiladi. Bolalarim kulsin, bolalarim quvnasin. أحلام.